Qo'shtepa kanaliga Amu daryo suvi yo'llantiriladi. Bu quyoqimda joylashgan O'zbekistonni xavotirga solmay qo'ymayapti. Suv tanqisligi shundoq ham kuchaymoqda. Sho'llanish darajasi yanada ortishi mumkin deydi o'zbekistonlik mutaxassislar. O'zbekiston xavotirlarini afg'on rasmiylari qanday qabul qilmoqda? Bizda ehtirom qilamiz, haqlari bor qo'shnimiz va maxsusan O'zbekiston muhtaram davlati, O'zbekiston muhtaram xalqi, bular bizlarni nafaqat qo'shni birodar inog'amiz, ham til, ham dinimiz va ham farhangimiz. Bunga hech inshaalloh umid qilamizki, bunga bularga xotir bo'lmasa, menimcha. Ammo suv va ziroat bo'yicha mutaxassis Muhammad Solim Soi Amu daryo suvidan qanday foydalanish Afg'on xalqiga bog'liq deydi. Afg'onistonni manfaatga qaraguncha, biz millatni manfaatga qaraguncha, bizlar oyot amsoyam xafa bo'ladi deb millatimizni ochlikdan o'ltirayapman. Hozirgi shu sharoitda ki bizning millatimiz quruvchilik 3 yil oldin, 4 yil oldin shu quruvchilikka Faryob, Javzjon, Mazor, Bag'lon, Taxorda keldi. Ko'pincha 55%, 60% mutazarrir bo'lgan biz qavm edik. Moldorlik ham bizdan edi, tirik albatta ziroat ham bizdan edi. Yangriyotgan yana bir xavotir kanalning cho'l hududidan o'tayotgani. Suvning katta qismi tuproqqa singib ketishi ehtimolidir. Mutaxassislar shuningdek, kanal qumli, tekislikdan o'tayotgani bois manzilga yetib borib, juda katta foyda bermasligi mumkin demoqdalar. Kanal quruvchilariga ko'ra, bu kanalning hamma mavqiyatlari xoma shaklda emas, balki kanalning asosiy darvozasi nazorat qilish nuqtasi bor va shuningdek sel cho'kindilarini yuvish imkoniyatiga ham egadir. Ularga ko'ra, bu kanal atrofda bo'lgan hech bir qishloq va ulusvollikka suv toshib ketish xavfini tug'dirmaydi. O'zbekiston Jumhuriyati raisining fikricha, bu kanal Markaziy Osiyoning suv holati va muvozanatini o'zgartiradi. Ammo Taliban ziroat vaziri bu xavotirlarga javoban Amudaryo hududidagi vaziyat to'g'risida biz hech kim bilan shartnoma tuzmaganmiz deb javob qaytargandi. O'zbekistondagi mustaqil matbuot bu haqda jiddiy bong'irayotgani va hattoki o'sha O'zbekistonga noodatiy ravishda o'zbek vazirlarining matbuotga chiqib gapirayotganida O'zbekiston bu masalada jiddiy xavotirga tushgan deyish mumkin. O'zbekiston tomoniga ko'ra, hozir O'zbekiston Panj daryosidan Afg'oniston 2 milliard kub suv olayotgan bo'lsa, ular yana 2 milliard qo'shimcha olsa, bu biz uchun normal demoqda, lekin Afg'oniston tomoni 4 milliarddan 10 milliardgacha olishi mumkin deyishmoqda va bu O'zbekistonga jiddiy bir ta'sir qilishi mumkin. Mana shundan xavotirlanyapti va ikkinchi juda jiddiy masala aftidan o'sha O'zbekiston suv xo'jaligi vazirining gapirishicha suv xo'jaligi vazirligi Afg'onistonni bu O'zbekistondan borgan hayotni qabul qilmagan shu vaqtgacha va qabul qilmasdan biz hali tayyor emasmiz deb Qo'shtepa kanalning ikkinchi bosqichini hozir boshlab yuborgan va O'zbekiston albatta bundan jiddiy bir xavotirga tushgan. Afg'oniston hozircha o'sha tashqaridan qarasak O'zbekiston bilan muloqot qilishni ochiqdan ochiq, ya'ni yoki tayyor emas, yoki istamayapti, yoki buni paysalga solyapti deyish mumkin. O'zbekiston xavotirlari qanchalar jiddiy bo'lmasin, Taliban rasmiylari kanal ishini jadallik bilan davom ettirmoqda. Va uni afg'on xalqining o'nlik orzusi ro'yobga chiqishi deb atamoqda. Dunyo bo'ylab havo haroratining oshishi Afg'onistonni ham chetlab o'tmagan. Mamlakatda so'nggi bir necha yildagi qurg'oqchilik, suv toshqinlari odamlarga katta zarar yetkazdi. Mutaxassislar havo haroratining bunday o'sishining oqibatlari halokatli bo'lishdan ogohlantirmoqda.